Yenimi qanday qilsam pulni diyeymenki. Qanday qilsam ishlar cho'ng bo'ldi-ki. Qanday qilsam og'rib qolmaydi-ki. Bir tecrübe işlerinde işte vaqt ketidi, pul ketidi, zihin ketidi, iqtisod ketidi, sharoit ketidi. Hammalarniki unumchilik chiq, sharoiti unchilik chiq, vaqti unchilik iqtisod bo'lmaydi. Baning o'zidan foydalanishi o'zimi bir qobiliyat. Joylik qilib hammani o'zim qilmas, o'zim qilsak bo'ldi. Men to'xtamay tecrübe qilib 8 yil bo'ldi. Oyga chiqmadi bu ishdan keyin. Yanimi buni bilan qilaman deb tirishyapmiz. Yanimi qanday qilsam pulni diyeymenki. Qanday qilsam ishlar cho'ng bo'ldi-ki, qanday qilsam og'rib qolmaydi-ki, qanday qilsam keyin sotganda o'ttiroq pul oldi, og'andiki ketgan chiqimini qitib sotgandiki o'rbasak, shu o'tirlik farq cho'ngroq chiqdi-ki, qanday qilsak mo'minning tuyiga don jiqroq tushdi deb shu tirishyotiman 8 yil oldi. Yana uningni nurg'unli gumonlab bir opdan charni deb bersak, yana andaqmidi, yana mandaqmidi, hozirmi yana shu bog'lasam bo'lamdi, qo'yib bersam bo'lamdi, samon bersam bo'lamdi, paqal bersam bo'lamdi, silos bersam bo'lamdi deb o'ltasak, yana nurg'un adam bilqi. Mangdu qirnaşanmaydı. Özünün o'rnida to'xtamay tabuda. Bir o'rnida desavatidi. Sen ilgilash yo'q. İlgilash olmasa aldı mangalib ketaveradigan gap, orliq taxim uzaydigan gap. Bu oxir nima keltirib chiqsa, pul topqanlar topaverdi. Baqqallar baqaverdi. Totay oldi qoldi, totay olaverdi. Shu bir necha yilda, masalan 2022-23 kalvaqqalning nurg'unli qaqshab ketdi. Va ziyon tortdik, hatta hozirgacha o'zini o'ngshamaganlar bor. Mush vaqtda ziyodat qilanda qaranglar, mush yutildiki ziyodat qilgan. Mush vaqt ziyodat qilgan ko'pinchisi kim bo'lsa, boshqa kasbni qilib, qurilish qilib, yer terib, boshqa kasbdan pul tepib, kala pul olgan desa, ham guldirli kalning bozorga kirdi. Kalning bozorga keldi, pul bor. Kalni oldi. Oxirida baqolmadi. Andi uning qitlib bozor bir tushdi. Shular qo'shlab bizam bo'lib, boshqa yer topgan pulni kal bozor sepadi. Shu vaqtda o'simi biqib, shusimi biqib, izchillikni saqlab, izil baqallar u kunni o'tkazibdi. 2 yilda biraqlam o'tib ketdi. Biqishgan texnik yerlarda. Ozroq biqib turganlarma hozir ham oldinga minib ketdi.